Всем xay. Sizlar bilan birga Indoneziyaga letash qilamiz. Umumiy parvoz 36 soat, ya'ni 3 ta reys edi, lekin bizning yetib kelishimiz 40 soatdan, ya'ni 4 ta perisadka bo'ldi. Xullas, Urumchida, Xitoyda, Jakartada va Surabayada bo'ldik. Shunaqa katta aeroportda qincha nigohlar paydo bo'ldi. Bu yoqda esa biz Xitoyni bema'ni narsalardan tatib ko'rdik. Chunki pulimizni qayoqqa ishlatishni bilmasdik, lekin shu narsasi menga pulimizni quritib, yana samolyotga yo'l oldik. Sayohatimiz Jakartaga. Qiyin registratsiyalardan o'tib, Jakartaga yetib keldik. Eng qiyini endi boshlandi, sababi aeroportda 12 soat keyingi reysimizni kutishimiz kerak. Biz buni ham uddaladik. Endi navbat keyingi reysga. Bu reysimizni videoga olish esimdan chiqib qoldi. To'g'ri tushuninglar, uyqu siradim. Bu esa bizani Indoneziyada kutib olgan birinchi muxlisimiz. Keyin esa Sofiani bilan ko'rishdik. Ular aytdilarki, manzilga yetish uchun yana bitta reysga chiqish kerak ekan. Yo'l yurib, mo'l yurib, gostinitsaga yetib keldik. Bizga esa xayrli tun, sizlarga xayrli kun. Goodbye. Dildoraning ertaklari o'z nihoyasiga